Men hozir Moskva Kremldaman, reklama olgani kelganman. Eng qiziq tomoni qanaqa reklama bilasizmi? Pista va bodomni qayta ishlash zavodi reklama qilib bering Komiljon deyapti. Pistalarni, bodomlarni prem choqib, mana shu Kremlning oldida O'zbekistondan Rossiya bozoriga kirib kelyapti. O'zbek aka-ukalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar, bemalol qo'ng'iroq qilishinglar mumkin, xohlagan partiyada yetkazib beramiz deyapti. Faqatgina iltimos, nech pul desangiz beramiz Komiljon. 1000-2000 dollar farqi yo'q. Shu Kremlda mana shu yerda sentrda prem o'zimizni brendni mana shunday qo'yib, pista bilan bodomni chaqib bering deyapti. Aka, rahmat. 1000-2000 dollar baraka toping. Zo'r pul. Lekin bitta muammo bor-da aka. Tishlarimda briket bor aka. Qanday qilib men pista bilan bodomni hosiliga choqib reklama qilib beraman? Aka, shu qo'limda ushlab reklama qilib bersam bo'lmaydimi? Gapirib desam, "Yo'q, Komiljon, birdan chaqib, uni ta'mini his qildirib, obunachilarga emotsiya berish kerak" deyapti. Nima deysiz, briketni, yo'q, aniq briket sinib ketadi-da. Yo doktordan maslahat qilaymi? Nima qilamiz? Aytinglar. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Shu videoni briket bor do'stlaringizga yuborib qo'yinglar. U qanaqa holatda bo'lgan ekan? Moskvadaman, jigar.